Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari, musofirda yurgan aka-uka, opa-singillarimiz. Mana bugun e'tiboringizga 2026-yilda eng хит продажа bo'lgan yana bir yangi model bogemalarimizni taqdim etamiz. Bogemamiz Xitoy mahsuloti, Beliza firmasiga tegishli. Набор ichida sakkizta chaqi, ikkita shokolad va ikkita meva idishi bor. Juda nafis, bo'ylari baland, yangicha ko'rinishda, dasturxonda juda chiroyli ko'rinadi. Bu bogemamizni narxi 100 dollar, ya'ni so'mda 1 200 000. Agar kimgadir mana shunaqa chiroyli bogemalarimiz kerak bo'lsa, raqamlarimizni описание da eslatib o'tamiz. Bemalol kirib, buyurtma berishlari mumkin. Доставка miz 12 viloyat, СНГ davlatlari va Turkiya va Amerikagachayam доставка miz bor. Mana, ko'rib turibsiz, juda nafis, zarlari o'chib ketmaydi. 4 yilga kafolat beramiz. Xohlasangiz, kumush rangi, xohlasangiz, tilla rangi. Ha, juda chiroyli. Olishni maslahat beraman. Sonlari kam. Buyurtmalaringizni kutib qolamiz. Eslatib o'tamiz, kanalimiz 5 yil davomida faoliyat yuritadi. Описание da Telegram kanalimizni ссылка siyam.